Ассалаумағалейкум, подписчиктер! Мына көріп тұрған Нексия екеуміз сатылады, екі адам бұл. Тексеріп көрсетіп кетемін. Люкс кондиционер машинамыз. 2014 жылы ishlab chiqarilgan. Мына көрініштері, чехол кәміс болғаны. Кассаның соңында айтып өтемін. Мына ішлері, арқалары. Моторасы. Балалар болымен 14-лік. Мына люкс кондиционер, солнце трамблер машинамыз. Көріп алыңыздар. 2014 жылы сотталған. Машина срочно сатылады. 183 600, 183 661 километр жүріп тұрыпты. Май таулар бар, крышкаталар бар, міне. Ішлеп тұрыпты кейде. Краскасы nerede? Краскасы. Мына есікте екеуінде Arkanda ne de var? Мына есікте бар, мына есікте бар оған. Мына есікте арқаның крел де бар екен, петносы. Тешкер бола бересіздер. Бұның бағасы 60 миллион айтылып тұрыпты, 60-тан келісіп береді құдай қаласа. Телефонлар 33'ten 33-тен 414 414 56 56. 56 56. Кімге қызық болатын болса, сатылады. Не бартер жоқ, а? Бартер жоқ, бұл егерден келіп тұрыпты. Фортуна банктан шығарып береді құдай қаласа. Азырақ етертмесе, бір 5-6 күн қарашы болып тұрады. Баяғына тұрып береді. Land Rover бүтін. Әммері алсаңыз şu Nexia 2-лерін, şu Nexia Land Rover, Land Rover четко тұрып тешкіріп аласа ұстаға. Мотор май емейді, четко еш açılмаған мотор. Ha? Майдан жақын алмаштырған. Түбет өресіздер.